Selamun aleyküm. Ana lasetim avtomobilini balansirovka razva qildirib, balansirovka olib qilgandan keyin ham mashinada qanday dirillash bor ekan. 120, 130 dan keyin. Vobshe 100 dan keyin chiqar ekan. Endi uni biz hozir ochdik mana granatalardan chiqdi sababi. Granatani mana shu xatoim harakat qiladigan joyi mana shu bitta joyda mana bo'ladi. O'zi ham turibdi. Mana shu yerda mana ozgina yilib qo'ygan. Mana shu yerga. Endi buni asli yangilash kerak. Biz unday qilmaymiz. Hozir o'zi yaxshi holat, yaxshi ekan granatani. Endi granatani bu tomonda, bu tomonga qo'yamiz. Bunikini bunga qo'yamiz. Shunda mana ishlamagan harakat tomoni og'dargandan keyin bu tomonga tushadi. Keyin o'sha ishlamagan tomoni ishlaydi. Endi buni xuddi shuna qilamiz. Buni aqosi, bunisini bunga qo'yamiz. Shunda o'sha nima degan 100 dan keyin, 120, 110 dan keyingi dirillashlar balansirovkaga o'xshab uradi rullarga. O'sha holat yo'qoladi. Bu narsa ilgari ham bo'lgan. Hozir ham aytib o'tdim. Tashqari granata ham xuddi shunaqa. Tashqarini ham o'yinda chapga qo'yiladi, chapda yechib o'nga qo'yiladi. O'sha buni ham ichkarida o'sha separatorda sharik turadigan joyi bor. O'sha ishlamagan tomonga o'tadi. Qarabsizki, mashina silliq yangidek yana yuraveradi. Bu narsa 1-2 marta bo'ldi. Natijasi yaxshi. Shuni tahlil qilamiz.